Bobur akam ishga tushib ketdilar. Ha, adasi. Qalay zo'r bo'pti. Bu kirishlar ekan, hollari juda ham takoy, ana buni ko'radiganlar. Nimani ochilishlariga? Showroomlarni. A, master art showroomlari ha. O'zini ko'rsatish shart emas deb ana qilmadik. Bu yoni partaga qarasiz, mo'ljallaganmiz. Hozir mana endi esa ikkinchi etajga chiqyapmiz. Menga juda ham yoqqani. Balkonga chiqdik. Rossiya takoy kichkinagina bu go'sht bo'ladi. Hozir mana go'shtlarimiz rasib pishyapti, yonyapti. Bundan reklamalarga o'xshab yonadi-ku. Mana hozir Bobur akam tayyorlayotgan potatis gratenni endi gazga qo'yish kerak, ha? Degan bo'lsa, sen videoyni olgin debsiz. Qizlar, agar esingizda bo'lsa, biz Shahzod Medical Centerga borgandik, klinikasiga. Bizani etta muolajalarimiz tugagan edi va bizani endi Logo Akademiyaga yuborishdi. Hozir mana Yusufni olib keldik va sizlarga ham ko'rsatamiz. Qanaqa shug'ullanishadi Yusuf bilan? Qani ketdik. Hozir mana Logo Akademiyaga keldik, ya'ni logopedistik sentrga. Mana mana hozir aqli mashg'ulot bo'layotgan ekan, hozir sizlarga birini ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Biz taqlaymizmi? Yo'q. Mana bu yerda aqli mashg'ulotlar bo'lar ekan. Qizlar, biz o'zi bolalarimizni mana mashg'ulotga olib kelishimiz kerak. Bu logoped defektolog. Hozir sizlarga ko'rsatamiz. Hali Yusuf aka hali kelmagan. Qani ochib ko'rsa bo'larmikan? Bismillahirrohmanirrohim. Begemot. Undan tashqari esa qizlar mamita A va art terapiyasi bor ekan, bolani aqlini yanada yaxshi rivojlantirish uchun va art terapiyasi bor ekan. Bu yerda esa bolalar massaji bor ekan. 6-nomerda menimcha hozir hech kim yo'q. Ayo bor ekan kimdir? Ayo menimcha hozir. Assalomu alaykum. Bitta bolalar massaji bo'lar ekan. Tak, endi hozir biz o'zimizni o'chirtimizni kutyapmiz. Biz bular bo'shagandan keyin Yusuf kiradi. Qanaqasan, oting nima? Yusuf. Yusufmi? Sanashni bilasanmi? Ha? Sanashni bilasanmi? Как тебя зовут? Yusuf. Yusuf, считать умеешь? Да. Давай считаем. Давай будем считать. Да. Ага. Два. Ага. Три. Молодец. Четыре. Умничка. Пять. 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 Qizlar, mana biz hozir mashg'ulotlarimizni tugatdik. Juda ham bizga yoqdi. Yusuf bilan bo'lsa yaxshi shug'ul. Ey, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Doktor o'zlar ham kelib qoptilar-ku. Yaxshi aylanib chiqdinglarmi? Rahmat. Hamma narsani tushundinglar, ko'rdinglar. Rahmat. Ko'nglimizdek bo'ldi, lekin rosa yaxshi shug'ullandilar lekin. Rus tilida gapirdi, o'zbek tilida azir qiynaldi, no rus tilida yaxshi shug'ullandi. Xudoga. Agar ko'rib, tilni yaxshi biladi. Zo'r. Agar ko'rib nima qilgan bo'lsanglar, bizda nutqida muammo bo'lgan bolalar turlicha bo'ladi-da. Qaysi biridir eshitish pastligi sababli nutq rivojlanish orqada qoladi. Qaysidir bolada qo'rquv natijasida, qaysidir bolada ko'p tillik natijasi, qaysidir bolada homiladorligida travmalar natijasida va bulardan tashqari bizda nutqini ongini rivojlantirish uchun apparatlarimiz ham bor-da. TKMP, Forbrain apparatlaridan, Dinas vibromassajyor apparatlaridan ham shug'ullanadi. Ha, yaxshi, yaxshi. Lekin balkim endi bizga hozir unaqa narsa kerak emas, lekin bor bo'lsa kerak, bu kimlarga-da foydali bo'lishi mumkin. Taassurotlar qanaqa? Yo, yaxshi lekin. Juda ham yaxshi shug'ullanar ekanlar. Va endi biz ham Shvetsiyaga borganmiz, no, bu yerda уже u paytda juncha yaxshi gapirishmasdi, o'zi umuman shved tilini ham. No, hozir biram zo'r o'tdilar. Menga rus yoqdi. Yaxshi, zo'r. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi unda? Ha, albatta, voy. Rahmat, aka. Bo'pti, sog' bo'linglar, salomat. Bugun biz yana aylangani ketyapmiz. Yo'q, aylangani emas, mehmonga ketyapmiz. O'zi o'rganib qolmana aylangani deshga. Menga o'zi yozishyapti. Siz o'z uyda o'tirasizmi? Siz o'zi xizmat qilasizmi, debdi. Biz bugun mehmonga ketyapmiz. Qani topinglar-chi kim oldiga? Sizlar jo'li bo'ldi. Yusuf. I oldida adamimiz o'tiribdilar. Xullas, sizlar ungacha kommentariyaga yozib turinglar. Biz qayerga ketyapmiz mehmonga. Xursand bo'lib hamma narsani oldingizmi, adasi, produktlarni?
biz o'zimizni shaxsan xo'jayinimiz o'zlari ovqat pishirib bermoqchilar mehmonimizga. Shuning uchun hozircha biz mehmonimiz emas, biz ularning mehmoni bo'lamiz. Ha, da. Biz mezbon bo'lib. Biz mezbon bo'lib. Xolos, xolos tushundinglar ma'noni, mehmonga ketyapmiz va o'zimizni ularga bitta taomni pishirib berar ekanlar. Bobur ekan. Şuna kılıp nema tamligini, kim oldu eket ötkenimiz anı sile ongeçi komentarıda yazıp bitiriyor, hop mu? Bana kızlar bizim yetip geldik. Geldik. Bana kızlar bize geldik. Madina Mutazuylarige. Hama uju topkem, anımca Instagram'da korgerle. Bismillahirrahmanirrahim de fikir kevamıza. Birinchi marta. Bizlar ikki karada bizda qottalar ovqat tayyorlashyapti. Kichkinalar esa maza qilib suzishyapti. Suv shunaqa illiq, prem maza qilib suzgisi kelyapti odamni. Kirib olardik ichiga, lekin bolalar faqat maza qildi bugun. Maza qilishyapti. Yusuf, yana katta Yusuf, Yunus va Abdulloh. Yahyo qilyapti. Mazami Yusuf? Ah, maza qo'yasmi? Ben. Ne bulup çatı bu? Asam taşa kiç kettim. Bulup ne? Ben yon yere. Bir an kalemem. Maza mı bolle? Hoş kettu atı deyse, bana grill kılamız. Grillanyam uca peşte tayyor kıp koyuşken. Doğalese, goşlanı pişirip, maza kılıp oturamız inşallah. Kensligi ko'rsataman qanaqa go'sh pishirilganini. Chunki Bobur aka prem juda ham tayyorlandiradi bu go'shni pishirishga. Xudo xolasa shirin chiqaradi degan umiddamiz. Bobur aka ishga tushib ketdilar. Ha, dasi. Qalay zo'r bo'ldi? Juda. Sizga kelib o'zi eng zo'r shef-povar ham bo'ldingiz. Bilamiz endi qanaqaligini. Pishirishingiz. Bir mahoratingizni ko'rsating, uyaltirmay faqat, xo'p? Ketib qo'ymaydi. Bizga ham qalinroq. Bo'ladi, bo'ladi. Hozir bitta Bobur aka podkastga kiritib qo'ydilar. Bu o'zi shvetskiy tema. Inshaalloh ularga yoqadigan umiddamiz. Hozir tayyorladilar buni. Birinchi mamcha qaynataman dedilarmi, keyin duxovkaga solaman dedilar buni. Bu yerda faqat kartoshka, piyoz va tuzni solaman. Tuz solib kelganim idishda. Tuz. Uni ham tushib olaman. Tuzni ham. Qanaqa sos edi? Da qattiq idishida. Qattiq. Mana hozir Bobur aka tayyorlayotgan potatis gratinni endi gazga qo'yish kerak, ha? Ichiga qaymoqlarni solib, rosa aralashtirib, balandiga qo'ydim. Sal pasaytirib qo'yamiz, tegib turgan holati bor. Ichiga aralashtirib turish kerak mana bizasi. Ana qayam qilib qo'ysak qopqog'i. Hozir Murod aka hamma bitta. To'xtab qiling, qani to'xtaysiz. Dars tushuntirib berasizmi? Yo, dars chiroyli qilib ber, nima qilib berasiz? Ah, xo'p. Videoni yaqindan olaverib hozir. Xo'p. Keyin men ichib beraman. Ha, yaqindan olinglar. Xo'p. Papa bordi, qani shu? Qani? Bizni ishlar. Ha, olamiz, yaqindan olamiz. Mana shu yerdan olinglar. Ah, mana. Ana, yaqin qilib oldim. Oh. Ya shu uragan bo'libdi-ku ichida. Ha, shu zo'r-ku. Ratsi maxsus bizning bugungi shef-kovrimiz graf bo'lib uchun. Bobur aka uchun. Ash coffee tayyorladilar. Siz nima qilasiz deb aytvaring? Ovqat pishiryapman deng. Mamnun. Chesni faqat o'zingiz eting. Odzi fuzi etadi ku mana shu ichkani bilan. Tutki, rahmat. Endi maxsus bo'ladi. Qani dars o'tasiz inshaalloh. Sekretingiz bor bizga. Bu temada. Anaqa nima baristani bo'yicha chaqirsiz. Barista. Lekin hozir yomon sanit chiqiladi unaqa. Rosta kamlar. Barista o'zi ham o'qishimizda ham qimmat edi. Undan o'ylab qarasiz, unaqa qiyin ish emas, anaqa yo'q-ku. Mana bu kartoshkamiz hali tayyor emas. Mana hozir mana shunaqa bo'ldi. Buni hozir duxovkani isishini kutyapmiz. Keyin duxovka. Qaysi birini qo'yamiz birinchi? Ikkalasini tiqib qo'yamiz bittada. Qatta ekan. Menga ayting, qaysi birini qo'yamiz? Uchta tiqib qo'yamiz. Almashtirib qo'yamiz-a, birinchi tobi. Azgincha uni, azgincha buni qilib-a? Yo'q, bo'ladi. Ikkalasi ham bo'ladi. Bittasi ham bo'ladi-ku.
Sizin sesin. İki de koyalım. Hoş geldin. Bu başta tursun mu tepeye alalım mısın? Çok değil. Öndeki yani bir set yapalım mı? Yok değil. Ha yok mu? Haklı. Bu da kottasını soptırın. Tamam et gidiyiz. Ne? Ha karışık. Teyi geçeyi undu ben. İçki de alıp alalım. Soptırak yaptık. Teyi almıştan tuttuk zaten. Evet. Sırını hali somadiz ha? Yes. Yok. Söyle. Tak. 15 min, 10 minut yeter. Bu matta 12 bu geldi bu kesir tamam. Ona da koymadım. Bizdeki mamla kadar yine bitti kere bu dörtte. Bizim de göğüşe pişirişke tergerlik oruğumuzu değil mi? Mamla'da grillanı. Onu da ucu yokulu attı. Daha olası az günü kaldı. Mazaklamız. Mana. Hozir endi Madina opam ularni menga ekskursiya qiladilar i sizlarga ham birato'lasi ko'rsataman. Bu eksklyuziv, to'g'rimi? Da, da. Bizani bolalarni detski xonasi kechirasizlar. Bolalar kirib nima qilib ketishdi, nima deydi? Yoy bilan tushib ketishdi. Lekin balandligi necha metr? Su balandi? 3.5 mi, 4 mi bo'lsa kerak. 4 bo'lsa kerak, Madina opa. Bu anaqa ham bor-da, buni o'z bilasiz nima o'ylaganmiz? Nima? Mana bitta gimnastikski takoy narvon qilib, ketiga chiqib o'ynasa ham bo'ladigan qilganmiz edi, keyin o'ylaganman. U yoqda o'ynab, orqamachasiga ketib qolmasin deb qo'rqib. Ha, to'g'ri. Ha. Kelinglar. Bular cho'milish var. Abdulla hozir mana 2 soatdan osha cho'milishdi, endi cho'milib, keyin bo'ldi. Да. А эту комнату мы не будем показывать. Да, это личное пространство. Лично, да. Кеттико? Кинчи корпуски вот там. Кинчи корпусы. Копчили уже мальки брат. Ой, мама, она картинка ларис. Раз очаровали тебя, Мадина, то? Картинка. Хоть я не тургиан кулярки хотя я кулу, но хала бу юги хоть мы гандик. Ага. И хоть кем знаем, кем аж джойн топты. Харе, ранг не амус топ, что он так гене кэнсизы. Гилам ларис. O'zicha ba'zi narsalarchi, nima qilmasangiz ham, ataylab olmasangiz ham shunaqa tasodif bilan to'r kelib qoladi. Bizani zalimiz. Zalimizni shtorasi pastga tushib ketgan. O'sha. O. Fondika Coca-Cola. Ha? Sorry. So'rab keling, izlashib keling. Zalimizni shtorasi pastga tushib ketgan. Xohlasa tez kunlarda choyga osib qo'yamiz. Zalimiz Instagram'da Instagram deyman. O'sha Instagram'da o'rtoqlarim kelganda stories qo'yganda uni olib YouTube'ga yasab qo'yib yuborishgan. Ha, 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 o'zimni blogimda ham menimcha qo'yganman azalni. Ha, qo'ygandingiz. Kimdir mehmon kutganingizda. Qachon kelganlarni, ya'ni kimdir allaki, ha, o'rtoqlarim kelgan. O'rtoqlaringiz kelgan edi. Qo'ygandingiz. Buni hammasi men bilan men kelib tushimdan oldim. Oyjonni uylarida bo'lgan endi bizani uyimizda ko'chganimizdan keyin bu yoqqa kelganmiz. Oyjonga menimcha buni Malayziya elchixonasidagilar elchisimi hadya qilganda adashmasam. Xo'sh, buni Master Art degi bitta bizimiz bor, rassom chizadi, ko'rasizlar, hatto tilli. Buni ochilishlariga hadya qilib, ha, taklifnoma ham buni jo'natgandilar. Nimani ochilishlariga? Showroomlarni. A, Master Art showroomlari. Ha, ha, ha. Xohlasa tanishtirib qo'yaman. Tanishtirib qo'ying. Anaqa homiladorligimni boshida bo'lgani uchun, og'ir o'tgani uchun hech qayerga chiqa olmasdan faqat yotgandim. Ochilishga bora olmaganman. A, buni turk taomlari oshpazman onlayn kursimdagi o'quvchilarim hazırlab qilishgan. Hozir buni men osmagansiz. Nimaga to'xtatib qo'ydingiz? Qachon ochiladi yana? Taksi kos. Lekin davom ettirasiz, ha? Xudo xohlasa inshaalloh ha davom ettiramiz. Bunga hali joy mo'ljallab qo'yganmiz. Buni yoniga yana ikki tushni qo'shib, keyin bittada osamiz. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Yog'i berib olaylik. Bu kirishlar ekan, hollari juda ham takoy, ana och, svetli qilinganda kirganda ham odam maza qiladi. İyi şunda hani maza qilib o'tirib, gaplashib o'tiradigan joy ham qilingan ekan. Kapali. Ha. Kapali chili. Biz bu yoq koronavirus bo'lgan ko'chib kelganmiz-a. Akam birinchi kelganda koronavirus degan. To'g'ri, virusga o'xshaydi. Biz umuman o'ylamagandik.
Tasodif bo'lib qo'ygan shu. Da. Men bularni kapalichilikka o'xshatdimmi xuddi chiroyli. Kapalichilikka o'xshaydi. Da. Mam bitta kirish, i kirganda bunaqa devor turar ekanda. И вообще красиво. Ana qaranglar, bitta Alloh deb yozilgan ekan, katta marmorli tosh ekan. Madina opa, bu marmormi? Da. Bu marmor. Marmorli tosh qilingan ekan. Вообще chiroyli. Kirganda i bunda. Mana betga kirganda betta mana zal, bet sanuzel, a betta esa ofis ekan o'sha. Sanuzel ko'rsatish shart emas deb ana qilmadik. Bu yoni partaga qarasangiz, mo'ljallaganmiz, shubha mehki mebel qo'yib, mehmonlar kelganda choy ichib o'tiradigan joyga mo'ljallaganmiz. Lekin o'sha karantin paytiga to'g'ri kelgani uchun, xo'jayim o'sha ishlarni uydan qilishlari kerak, o'zlariga sharoit qilib, ofis yasab olganlar. Keyin bu yerdan bolalar maza qilib foydalanishadi. Nimani foydalanishadi ular? PlayStation, computer, ha, darslar bo'lsa, ba'zida o'sha yerda qilishadi. Ha, ha, ha. Yotar kim chiqirilmaydi ham. Da. Ha, tepada nimasi bor? Bolalarning xonasi ekanda unda, erkaklarning. Da, da, da. Kladovkaga o'xshagan, u hali umuman ishlamagan. Chidish narsa. Hozir mana endi esa 2-chi etajga chiqyapmiz. I menga juda ham yoqqani, oppa bo'lgani, menga shunaqa yoqadi. Opa takoy, spokoyniy tonlada. Spokoyni, katta odamlar maza qiladi, lekin yosh bolalar bor odamga. Qiyin-a? Ha, bu yerda mehmonlar kelsa qoladigan xona. Ha, ha, ha. Qilingan. Takshda kelsanglar, mehmonlar qasilib bo'ladi. Inshaalloh. Ta'zir ekan, qichamgina. Xonasi. Hozir qizlar, Juliettani balkoniga chiqdik. Rossiya takoy, kichkinagina, qichamgina neling kiygan. Mana bu tarzi boshqa uylar. Вообще menga juda ham yoqdi lekin. Agar kimda-kim bu yerda yashaydigan bo'lsa, kommentariyga yozib qo'yinglar. Voy, mana mahallam aka, voy, mana domim tushib qoldi. Havo ham ancha yaxshi tashadi. Da. Mana mana shu yerdagi bitta nima qo'yib qo'ysak, nima deydi, o'tiradigan kreslo bilan kichkina suvchi qo'yib qo'yib, kofe ichib o'tirib. Ana Parijlarda balkonchasi bo'ladi-ku, o'tirishadi ichib. Да. Это наш балкончик, дедику. Секретный хона, а не секретный балкон. По секрету всему свету курсат. Абзан балкон, да? Газон осады. Кордилама и кинчи таш, да? Да. А вот наша рак, олма дарах? Бу бахарги олма дарахты. Данегима кызыл. Unisi kuzgi, ikkita olma daraxti, lekin rasmiy meva berishdi. Nima qilib qo'yib yuboribsizlar-da? Bu yerda ham gazon, qishin, yozin nima bo'ladi? Yashil. Yashil turadi. Sekreti buni iskustvenniligida. Hozir endi podvollariga tushamiz, ha? Anaqa. Qish bo'lganda sovuq bo'lmadimi mana bu stiklarda? Yo'q, unaqa sovuq bo'lmaydi. Nu nisbatan nima? Bu yoqqa masalan Naryodan, kuhnyadan yoki holdan kiyinib kelishingiz kerak emas, normal bo'ladi. Ha, ha. Yurmoqdi. Ha, ana, ana, ana. Zato shpaqani tez yuradi. Bu bolalarni dars xonasi ham bo'ladi, o'yin xonasi ham bo'ladi. Mr. Yunus. Mr. Yusuf. Qani Mr. Yahyo? Yusuf Muhammad Yusuf. Bu Muhammad Yunus, Muhammad Yusuf ekan. Uzr, men unda men turganiga mister deb o'yladim. Dars qilishga bu yoni dizaynni ammalari qilib berishgan, bolalarimiz. Ha. Chunki Kanadada shu sohada o'qiganlar, ishlaganlar haqiqatan zo'r narsa qilib berganlar, chunki mana shkaflarda ko'p kerakli narsalar qo'yish kerak. To'g'ri, qanaqa nima deydi? Organizer tushunibdi. Bu yerda faqat oldin nima edi? Mana bu bolalar o'ynasa yumshoq pol bo'ladi-yu, devorga qavralanmi? Yo'q. Mundo mat deydi, mana nima? Ha, bo'ldi, tushundim. Shunda bu prosta ha. Hamma narsa yoyilib turar. Keyin kelganlarda polni o'zgartirib zo'r qilib bergan. Zo'r rostda. Bolalarga dars qilingan, lekin bolalar bu yerda dars qilmaydi. Bosh xonada qilishadi deganda. Chunki sharoit bor, bilmasam. Sizlarni oldinglarda bo'lgisi keladi de, shunchun. Yoki televizor oldida bo'lgisi keladi. Shu yerda o'yin xonasi maza qilib, ba'zida o'ynashadi.
Ko'rpachalar ham bor ekanmi? Bor, bor. Aytolmadim, mana bu shkafni yaxshi tarafi buni joylash istigidan chiqqan shekilli, mana bu shkafni nima qilsiz, xolosmi? Yastiq ko'rpachalik ketadi-da. I mana masalan, nima bor? Mehmonga bolalar kelganda ham aza qilib mana shu o'ynab kulib yotishadi-da. Mana shu tushirib yuborsa ovoz chiqmaydi. Klaska nimalarni ham qo'yib yuboraz. Klaska Captiva 10 yillik katta o'g'limniki. İşte bolani katta qilib berdi, navbat xudo xohlasa. İnşallah. İnşallah. Otinsiga katta qilib bersa. Shu bu yoni nima qilishadi? Nima deydi? Har oy sarfirovka qilamiz. Iloji boricha o'yinchoq olib bermaslik harakat qilamiz, chunki keraksiz o'ynalmayotgan o'yinchoqlar ko'payib ketyapti-yu. O'shaning uchun olmayapmiz. Ha, bu bolalarni o'ziga yashirtirishga harakat qilamiz. Bu yog'i yonim o'yinchoqlari bizga ko'pi mo'fila qilib beradi. Bunaqa o'yinchoqlar faqat qizlar emas, o'g'il bolalar ham o'ynaydi. Demak, sizga o'xshaganda, ovqatlarni qiziq bu yoshli paytda ham qiziqishida. Ovqatlar pishirib beradi. Adasi ham zo'r qahvalarni qilib berar ekanlar-ku. Ular ham qiziqadi ovqat pishirishga. Endi boshqa podvalga o'tamiz. Aha, boshqasi ham bor, bu yo'q tarafdan. Bu yo'q. Mana kartoshka ham bittasi tayyor bo'libdi, u ham ustilarida, sirlari bilan. Yo'q, hali. Ada? Qarim uni tiqamiz. Siz issig'iga sirni solganingizga erib qoldi-da. Aha. Bo'ldi, bo'ldi. Tayyor bo'lganda yana olaman videoga. Pishvat, uni sirri bilan pishvatdimi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana bu yoq tomondan qarayli, bunda kirganda bu yerda ham stiklo, mana hozir o'sha tan Chiripaxan Abdulla o'ynayotdi-ku. Bu yerda ham mana zi stiklonida i letni oshxona ko'rinib turar ekan, farzandi. Ali ko'chaynim chiqib nima qilamiz? Ha. Endi mana ichkaridan. Ha. Chunki bola basenga kiradi, dedik, ham ventilyator yo'qdi. I ham stek ko'chada pishgani uchun. Da. Endi hozir bu yoqqa o'lida. Ha, hovliga. Bitta o'qiganmiz, ishonchim ko'chada. Siz ham rus sinfda o'qiganmisiz? Ha, mana bu sinfda. Bolalaringiz qanaqasiga anaqani? Uyda sizlar rus tilida gaplashasizlarmi yoki repetitor yoki maktab? Bolalarni birinchi bog'chaga rus gruppaga beraman-da. O'shanda ruschani o'rganib olishadi, keyin turk maktabiga chiqishadi. Etta parallelni turkcha bilan inglizcha o'rganishadi. Uyda o'zbekcha. Uyda o'zbekcha gaplashadi. Endi tushundim. Chunki Yahyo rostdan gapiryapti-da, qo'ydingiz-ku istoriya. Ruski, turetski. U turkchani masalan hali turk maktabiga bormadi. Lekin nima qilyapti? Oyjon orada gapirib turadi. Keyin Ariya bilan, kuzeni bilan turkcha gaplashgani uchun sekin-sekin harakat qildi. Molodets. Zani ikkinchi podvalimiz bu kak prachnaya. Orqa tarafingizdagi shkafda bankalarni qo'yamiz. Ochiring. Ochib soladi. Bankalarni tushiraman. Bemalol kelar ekanmiz-da, Madina opa. Qani bankangizni qaysini ochamiz deb. Da, bemalol. Bu yerda o'sha nima qilamiz? Nima deydi oti? Nuqishki. Da, da. Anaqa qilam. Nima deydi? Da. Kompot. Ha, shkaf ko'rsatib bermoqchi edim. Bu yerda oyoq kiyimlar turadi. Ha, ha, bizda ham shunaqa sifat shkaf. Bu yoni ham didor pam nima qilib berganlar? Aha. Nima derdi? Interyer dizayner lekanlar-da? Da. Interyer dizayner dedi, unaqa adashmasam. Bu kiyilmaganga ancha bo'lib ketgan. Ну, hali ham turibdi. Надеюсь, я одену дейді. Конечно. Shu bu yoqda nima? Kuzatuvchilarga dasmol olish niyatida bo'lgan kuzatuvchilarga parageneratorli olinglar deyman, chunki вообще zo'r oson qilinadi. Buni yoqasizlar-da, nima qilmaysizlar? Suv sepilmaydi. O'zi pari bilan nima qilib beradi? Dazmolla beradi. Oddiysi ham bor, numuni olgandan keyin odam mazza qilib ishlaydi. Ha, ha, ha. Tavsiya. Da, tavsiya. Paragenerator dazmol. Da. Всё. Bu yerda sanduzil bor, yana bitta nima? Ala turka deydi. Turkiyada o'zbekda o'zbekcha tualetli, ya'ni. Ha. Sanduzil bor. Ha. Shunaqa. Men tushunmayman, lekin xo'jayinim rosa mehr berib nima qilyapti? Suv ketganda suvsiz qolmasligimiz uchun, tok ketganda toksiz qolmasligimiz uchun, tok pasayganda ko'paytirib beradigan narsalar qilib hamma o'sha texnik eski uyimizda qiynalgan narsalarni hammasini to'g'irlaganmiz. O'shunaqa tugadi ekskursiya. Ekskursiya hovlida bor, hovlida. Uyi ekskursiyasi tugadi. Tugadi. Hamma joylarni ko'rdik.
Mamcha, siz ham YouTube'ingizda chiqmagan, Instagram'da ham bunaqa obzor qilmagan. Yo, yo, unaqa. Bu eksklyuziv qiz, eksklyuziv videoni albatta ko'ringlar. Like bosinglar, podpiska bo'linglar. Podelitsiya qilinglar. Da. Madina, mutas o'zi qanaqa ekan uylari? Qanaqa yashirgan, qiziqqanlar. Balki nimada taku katta shikarni ko'rinar, lekin uyimiz oddiy, yorug', udobniy. Anu hashamatli nima emas, bilasizmi? Men ko'proq sizni uyingizni yevropeskiga o'xshatdim. Da, bizdagi o'zani ko'p narsa bo'lib ketsa, da. Yevropeskiy uyda ko'p narsa bo'lmaydi. Da. Yetinchisi bizning o'zbekona uyimiz zal. Da. Unda qilmasa bo'lmaydi de. Da, da. Qovar akamiz, qalay bo'yapti? Charchamadingizmi? Maza qolsinmi? Ish qilib yaxshi o'xshasin ovqatlaringiz. Ishxonalari eslariga tushib ketyapti. Chunki oshxona issiq bo'ladi, hamma restoran ham. Yo'q, lekin unaqa emas. Sharoit zo'r qilmasdi. Ya. Ventilyatsiya, ko'p restoranlarni oshxonasi oynasi yo'q, yotgan joy. Qancha u anaqa bezopasnost uchun Oz menüden ne var diye sip et varin, ne malakaldıys bugün? Bugün koşuyamazız, bu da halası steak. Normal steak yemize, abi şartlı işte normal steak. Da. Выдержкали гош. Угу. Мы листа да драй яички лада. Угу. Гошёнда гарнир болады. У гарнир потатис гратен дилады. Шведский да, инглиз тилда, по-моему, гратен потейто дилады. Каймоқда қилинган. Уни ҳам кўрасизлар ҳали. Кейин манака гарлик бред дилады инглиз тилда. Чесночный нон. Faqat ustiga bizi parmezanga o'xshagan sir solganmiz, gran padana degan. Bir marta. Ha, shunaqa. Gran padana degan sir soldik ustiga. Mm-hmm. Sirdan oldin bizga, конечно же, sayroq ichiga rozmarin soldik, tuz soldik, limon ham solsangiz yaxshi bo'ladi. Chisnok, da. Главный ingredient sayroq bilan chisnok. Keyin bizda sous bor, sousmi? Bitta okeyga zakaz qilganman. Oke anaqa deyishdi, yakkasa. Demiglas asnovasida. Nima deydi? Pepper sos anaqa muruchli anaqa qaymoqlar solingan, uje spet zakaz, buni yakka saroy deyishdi, bitta okey qilib berganlar. Bu pishib bo'lganmi uje? Aha. Pishib bo'ldi, da. Unda yeymiz. Imamimni bilan sheravatdim. Yaxshi ekanmi tamam. Yaxshi. Keyin nima qildik? Qildikmish, qarang. Menga abishat qilishgan edi, bizda magazin otim edi. Korzinka bilan makro zo'r deyishgandi. Borsam taksi ber o'mishli, mana mana brokkoli oldik. Ko'rsatma brokkolini, okey? Men uje ko'rsatib bo'ladim lekin. Buni ko'rsatib bo'lmaydi. Chunki eng yaxshi brokkoli shu ekan. Ha. Eng yaxshi joyda di. Bu nima bo'yapti? Men bitta mana tarelkada. Hozir salat bo'ladi, hozir zo'r qilib salat qilamiz. Hozir buni mana qilimda aralashtiramiz, tegidan narsalarni chiqaramiz. Hozir siz yozishadi. Perchatka kiysiz bo'lmaydimi? Yo, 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 yo. Spet zakaz. Perchatka kiymang iltimos deyshti. Takmen deyshti. Qo'lingizni mazza sovutsin. Bizga kelganlar ham bir perchatka kiymaydi. Buni ustiga sepadigan narsalarimiz bor, boy to'g'rab qo'ydik. Da, bodring, balkarski. I oxirgi shtrik. Fiesta, ene, fitaki, turetski. Zo'r deydi. Buni grekka bizaniki deydi. Men turetski deb bilganman, deb buni kerak bo'ldi. Balzamichski, Manchester toskamasi. Ko'rinishi lekin zo'rga o'xshaydi-ku. Faqat klassikki anaqa qilamiz, oti nima edi? Да, оливковое масло. Сезонный салат дерми, нима дерди? Сизни қаранезлар оливка маслан ўзлари қилар эканлар-ку? Туркиядан олиб келганлар, анақа, чунки зайтун Туркияда ўсади-ю, биринчи ўша яхши чиққанларини олдириб, ўзлари холодный очим қилиб. Чунки анақа дедилар, зайтун
Nima gap keldinglar dedilar-da. Men bilmadim, bobur akam o'sha narsalarga kerak ekan qilishga desa. Men bilmadim, men bilmayman deb. Bilmasan sizlar, men o'zim qilaman dedilar-da. O'zim qilaman. Men aytdim bobur akam, omen deb. Lekin bitta narsa bobur aka rasa nima ishlar keldi. Akuratli ishlar keldi. Hali oshxona bardak bo'lganingizdek. Hakashda bardak bo'lmadi. Mana sirga qaysisini? Mana Yusuf mazza qilib o'ynayapti. Молодец. Mana bizani asnovnoy o'zi taomimiz bu go'sht bo'ladi. Hozir bu go'sht hali grillga kirmagan, no уже marinad qilib qo'yishgan. Murchlarni qilib, zaytun yog'larini qilib, daholisi betda o'tiramiz tashqari hovlida. Hozir mana go'shtlarimiz rusib pishyapti, yonyapti. Bundan reklamalarga o'xshab yonadi ku. Mana go'shtni ham shunday yonyapti-da hozir. Reklamni roliklarga o'xshab. Qarang, zo'r qiling faqat. Bolani atib ketib qo'yib bergan bolani. Qo'y, qo'y, Yusuf. Yurmagan, bola, qo'yibdi. Ma, chesni o'tib beraman, men prosto. Mana go'shtimiz ham pishibdi. Ehe, ko'rinishi yomon emas, lekin yaxshi bo'ladi. Mana bizani stolimiz. Odam sonimiz ko'p. Nimamiz kam, go'shtimiz shunga o'zingiz nima berasiz, nima deydi? Tarqatib berasiz. Kartoshka bilan nima qilamiz-da? Qoshiq olib kelaylik, katta qoshiq. Xo'p. Katta qoshiq so'rashyapti. Siz nima qilasiz? Siz sousni qo'yasiz. Yo'man, kim sous bilan xohlasa, sous bilan yishar. Bu sen videoingni olgin deb tez. Bo'l, o'tir, dastur. Bu yerda sous qo'yaman. Mam. Hozir biz ovqatlan bo'ldik-da, endi mana bunaqa firmaning Madina opani qaynonalari mana bunaqa qatiq qilgan ekanlar. Hozir o'shani yeb ko'ramiz. O'zlari qilgan ekanlar, o'shani yeb ko'ring dedilar. Hozir endi chiroyli solib, qaranglar. Qaymoqlari ham bor ekan. Esa yeb ko'ramiz. Bizda eng boshida bizda vashi zo'r keladi. Hali O'zbekistonda ham yoqishmaganda. Zo'r keladi o'shanda. Nima arzi qilishlardingiz-da? Voy, mashhur vashi zo'r ekan. Qanaqadir stimul bo'ladi. Qaymoqga ham o'xshaydi, qattiq vashi. Yo'joydan bir xil payt oyiga 1.5 ming qatib ko'ring. 1.5 ming 2 ming keladi. Запили, я плакала, я плакала, что ты дикий. Вообще, зоракин. Вообще. Вы слезайте, как ты достал там. Это тут, да. Хайр, хайр, полиса. Мене бьёт, бьёт, камера, я хуш кепсила. Машина дала. Ширили. Хуш кепсила, да. Хуш кепсила. Я не келила, да. Рано чали. Рано, да. Кетик ма? Mana qizlar, hozir Dilafruzi ateliyalariga keldim. Ko'ynagim o'zi rasa shunaqa rozovoy xolagandi. Bunda ham xuddi shunaqa stoyka qilamiz deb kelishdik. Bel natidan balandroq ko'rinadi. O'shaning uchun buni ham shunaqa qilib bering. Rozovoyimiz ham shunaqa, no bunaqa emas. Albatta, Malika qizim chiroyli mana.